Tuman. Bu mahallada senga teng keladigan yo'q, chempion, Zalatoy Harassan. Shu bitta yomon tarafi sendan zot ola olmayapman-da, mana zavchalaring tuxumlarini yeb qo'yapti, mana shunisi ishkal o'lyapti-da, Tumanjon. Ish qilib xotinning tuxumlarni yeb qo'ymagan bo'lsa bo'ldi-da. Ya! Yana yeb qo'yibdi-yo. Jonimga tegib ketdim mana shunaqangi qiliq xotinlaring. Tuman, bunaqada qachon sendan zot olamiz? Tog'a, nima asabiylashyapsiz? Ya jiyan, men asabiylashmay, kim asabiylashsa, har mana Tumanjondan zot olmayapti-yo. Mana makiyalar tuxumini yeb qo'yapti, bunaqada men xonavayron bo'laman, jiyan. Xolmat akani xo'roz so'g'lar, bilasizmi nima zo'rligini? Menga Xolmatda aytolmagin, hozir nima so'rayotgan xo'rozini? Xolmat aka qanaqadir dori berar ekan, kuchli dori. Ham zo'r tuxumlar qo'yadi, ham zo'r kurki bo'ladi, vitaminlar bir nimalar berar ekanda, o'shanga bir Xolmat akaga telefon qiling, so'rang nima berar ekan, sizga ham bersin. Zot olaylik bundan. Ya pasqi. O'shancha uni xorozlar baqot olib ketdi. Ha, qiling telefon. Hozir nomeri bormi lekin daftarchami qaraychi. Ali, Almatjon alaysiz. Katta bashim kichiklar sizga bir iltimos bilan telefon qilyapman. Mayli sizlarni tovuqlarga GDS shakami, dorilardan berasiz ekan, vitaminlardan, bormi o'shalardan? Tuxumni yeb qo'yishiga qarshi. Tuxummi nima? Tuxumini yeb. Ha, mayli tuxumini yeb qo'yishiga qarshi dori ham bormi sizda? Ha, bo'ldi, endi hozir o'tyapmiz jiyan bilan, zip et oldingizda o'lamiz. Qimillamay turing. O'zim taqalataymi? Jiyan bo'ldi o'zi Xolmatchingiz hozir chiqadi. Xolmat! Tog'a, yaxshimisiz? Qalaysiz Xolmatjon? Mana sizga yechim. Maki yo'llaysizni, mana shuni bersiz, 3 kun ichida men tuxum yemay qo'yadi. Mana yemaga qo'shib beraman-da. Ha, shuni qilasiz. Mana ikkosi bonus sizga. Ana buni qarang. Ye. Bu dorilar men ham sotyapman-ku. Men avvalambalo dori sotyapsiz bo'ylayapman. Bu o'zimizning quvadan chiqyapti. Butun O'zbekistonga yetkazadi. Mana u turkavit. Sirazi kurk qiladi tovuqlarni. Tasira sur tuxumlarni bosib ochib tashlaydi. Mana bu antiraxid D3. Bu anavi proteinlar bor, kachoklar ichadigan. Tumanga bersa bo'ladi. Dakinglar ichadi, mana shu protein. Bu antiraxid, bu o'sha 3 kunda ichida tovuqlar o'zini tuxumini yeyishini taqataq to'xtatadi, tog'a. Buni quvvatdan olib keltiryapsizmi? O'zimizning Vetaptekadanmi? Vetaptekalarda ham ko'pda bu, hozir sotyapti hamma joy. Mayara latbalik. Bu aptekalarda sotsa, quvadan chiqsa, nima meni ovora qilib bu Xolmatda sarg'aytiryapsan-a? Hamma buligini bilmabman-da, u allambalo narsa sotyapti deb o'ylab. Endi qisavring, kellikmi olamiz. Ha, o'qiryapsan. Yopal. Ya! Yana yuboribdi makiyollar tuxumda. Bu Xolmat bizga qalbaki dori berganga o'xshaydi. Kallanga bashmal dag'im Xolmat. Ha, tog'a, nima asabiylashyapti? Ana Xolmat bergan dorilar qalbaki shikili jiyan. Nimaga? Yana makiyollar tuxumni yeb qo'yapti-yu. Yo, ammo u dorilar zo'r sifatli dorilar, qatorda noto'g'ri bergandirsiz. Mayli, asabiylashmay, sveji tuxum qolib chiqaymi, tog'a? Hozir do'konda sveji tuxum bormi ekan, jiyan? Ya, do'kondan emas, bu o'zimizning uy tuxumlar. Qayerdan olding bu tuxumni? Ana u tumanning qapasining oldidagi har kuni ikkita o'zim qo'rib yeyapman-da, kuchli bo'lsin deb. Ya boshqa!